Hurmatli YouTube obunachilarimiz, 2022-yilda ishlab chiqarilgan краска lar toza, тонировка 8 oy ruxsat, Mercedes rul, gaz, to'rtta yumshoq yangi balon, Amerikan Koptera. Mashinamiz stok holatda, luklari, ABS, konditsionerlar, full variant, style varianti, mijgar pulot, nima xohlasalaring hammasi qilingan. Kimga shunaqa xizmatlar qiziq bo'lsa, boshlang'ich to'lov 25 million so'm bilan 5 million 400 mingdan oylik to'lovi, 2022, avtomat коробка, 80 ming yurgan. Hurmatli obunachilarimiz, обзор ni ko'rsatamiz. Yuqoridagi nomerlar orqali oylik to'lovlarni bilib olishinglar mumkin. Tesla monitor, Mercedes evakuator polik. Mashina вообще chiroyli turibdi. Вот balonlari, to'rtta yumshoq yangi balonchalari bor. Optra stoplar 717 da yurgan. Juda аккуратный akalarimiz haydashgan. Hurmatli obunachilarimiz, bu aksiyadagi avtomashinamizga shoshilinglar. Narxlarni chiroyli qilib qo'yamiz. Qora Gentra xohlovchi akalarga oldi лобовой iga гербовой originalning eng zo'r лобовой dan qo'yilgan. Yuqoridagi nomerlar orqali qo'shimcha ma'lumotlarni olishinglar mumkin.